Ghetto. Assalomu alaykum manzura aka. Va alaykum assalom. Sizlarni yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshi, tinchsiz. Shitni topvoldaringni yashinga joyimizga. Nosir aka, biz yashinib turdik-ku bu yerda. Bu mashina nima munosabat bilan? Kimga endi bu? Bu Yulduz Pezning tug'ilgan kuniga. Buni spes zakaz qilib olib keltirdim. Prosta o'zi ham xabari yo'q, hozir chiqolani xabari yo'q. Buni avto yozgan firmaga yetdim, olib kelib berishdi. Shunga rahmat dedi, tug'ilgan kuniga bir podarka bo'lsin. Ko'chada yurayotganda ko'rib qolganda xursand bo'lib turardi. Nima qilay, og'aynlarimga aytdim, shunday desa bo'ldi. Bir kunda, ikki kunda hal qilib olib kelib berdi. Endi xudo xolasa buni soat 12 da o'ziga beramiz. Hali o'zlarining xabarlari yo'q, hatto xabari bo'ladi. O'zi yetta svetlar qo'yganmanda. Nima bo'ladi bu yerda dedi. Aytdim, hamma uyda bo'lganda ko'chaga chiqib rasmga tushamiz dedik. Shuni rasmga tushsak odamlar shunday chiroyroq bo'lsin dedim. Yo shunaqa ham qilsa bo'ladimi? Bo'ladi dedim, nima bo'lmaydi dedim. Har yil shunaqa savol bo'ladi. Har yil bundan ham zo'rini olishga loyiq. Lekin bu safar shuni olaylik, yana yili xudo poshsho. Nima nasib qilsa shuni beramiz. Qo'limizdan kelgancha. Kimdir aytib qo'ymadimi ish qilib? Hech kim. Bu yerda hamma qasam ichishgan. Qasamiga qanday vafodorligini, lekin bilmayman, lekin hammasi ana Nosir aka qasamni vagonlab ichib yorgan. Bilmadim nima bo'ladi endi. Endi har yil shunaqa sovg'a bo'ladigan bo'lsa, bundan ham zo'ri bo'ladi, xudo xolasi. Musulmon hozir qanaqa kutib olishi mumkin taxminan? Endi uni xudo poshsho. Endi muzika tayyorlab qo'yganman, unga hammasini joy-joy qilib qo'yganman. O'zi balki xabari bo'ladi yo, surpriz qiladigan joyim hovlida bo'lish bo'ladi. Hovlida bo'lgandan keyin men unga ko'ziga shapkani kiydiraman. Aytaman hamma ko'chaga. O'sha yerda kakalik rasmga tushamiz degan bo'ladi. Eshik ochiladi. Shunda bu shu narsani hadya qilmoqchiman. O'zlari mashina boshqaradilar? Boshqaradi. Endi hozir unga ayol kishiga mashinani bermaymiz, kaltini shoferimiz bor. Uncha addenni chunki ayol kishiga mashina berib bo'lmaydi. Ularga podarka qilib o'zingiz aytasiz. Ha, yo'q, yo'q. Men mashinaga hali hobbim yo'q. Uni modeli nimaligini bilmayman, lekin 2.7 ligini bilaman. Bo'ldi, 4 bir bolasi bor ekan. Bu hozir muxlislarimiz o'zi qanaqa mashinani olib keladi? Endi o'zi beradi. Qay darajada qimmat baholigini bilib turishdi. Lekin bu narsani men hali pressaga chiqarish xohlagan emas edim. Prosta Yulduz Pezga tabriklayman deganingizda qarasam chamadoningiz bor ekan. Sizni qidirib qattanda top keldimman. Da. Nosir aka aytgan bo'lsa kerak qattaligimizni. Ha, albatta Nosir aka aytdilar. Endi to'g'risi ular urushmaysizlar. Ulardan bilib keldik. Menimcha endi Yulduz opa ham noto'g'ri tushunmasa kerak bu videoni. Siz tushunmasa kerak balkim. Balkim Yulduz opa quvonchli bir qanaqadir tug'ilgan kunlar bilan tabriklash uchun keldik va video kameramiz yonimizda edi har doim kerak. Ha, bu tez endi siz qanaqa bo'lar ekan deb o'zimiz uchun qiziqdik. Birinchi marta kelyapmiz. Mana xudo xolasa menimcha juda yaxshi kun bo'ladi. Inshaalloh, inshaalloh. Demak, oldinda kuzatamiz, kutamiz. Inshaalloh, inshaalloh, inshaalloh. Assalomu alaykum. Xo'p, yaxshimisiz?
Xudo xolasa bugun birga nishonlaymiz, bo'lgan ko'ring. Nishonlaylik birga. Kurtkalarni yechib ichkariga olib qo'y. Qochib qolmaydi shunda, bo'ladimi? Xo'p, xudo xolasa. Bo'ldi, shu yerdamiz. Xijolatni ming bor o'zaran. Yo'q, yo'q. Sizga javob bermaymiz. Nima zaytunda bo'ylari? Ha, yo'q, yo'q. Yarashib oldi. Bo'lyapti. Bugun. Bo'ldi, bo'ldi. Ana bular ham reklama qilishim. Boshlandi, reklama o'tkazmasdi. Qani vaqtlar ekan? Mana bugun bu yerda ikkinchi marta mehmon bo'lyapmiz azizlar. Sal avvalroq intervyu uchun keluvdik. Intervyu hali endi e'lon qilinadi. Sababi ketib qoldik, hali montajlik bo'lmadi, yakunlanmadi. Mana ikkinchi marta mehmon bo'lyapmiz. Hali ham mana repetitsiya. Soat nechchi? Soat? Mana, soat 10:30. Bugun nima kun? Bugun Yulduz Usmonovani tug'ilgan kuni. Lekin shunga qaramasdan mana mehnat qilishyapti. Bu odatda shunaqami yoki faqat bugun tug'ilgan kunni nishonlash uchun? Yo'q, mana ishimiz shu. Har kun kelamiz. Chalib, ijodni qilib. Bugun to'y bo'ldimi? To'yga ham hammalaringiz borasizmi? To'yga ham borishdi. To'yga boramiz, borib qaytib kelib yana chalib ishlar. Soat nechagacha bo'ladi? 1 2 ichkaridagilar 3 4. Bo'ladi-ki, bo'lmasa abidlarda kelarkanda. Yo, soat 2 da 3 da kelishadi, o'zining uydagi ishlarini qilib, keyin kelishadi. Shu bilan ketdi. Martda 26-sigacha bular xotindan zapret olgan. Ko'rishmaydi. Hech bola yo'q. Armiyada berayotgan doridan berishgan. Bizga hozir endi biror narsa chala beringlar, yangi. Yo, hozir yangi nima bo'pti? Zo'r narsa bor. Qani? Papulni beradi. Papuri blasti? Papuri altı. Yo, o'zimiz eski papurimiz bor. Uchtasi papuri yo'q. Jo, hozir birinchisini qila olamizmi? Birinchisini bor. Mastar-mastarni qilgan bordi. Yo'q. Bu eski sir. Yangi sirlardan qiziq. Ularni chalajadi. Biz yangi kelganmiz. Ha, ulanmagan. To'g'ri. Ma'lum bo'lsa, buroq hozir tag'i mug'lislar voy, bilmasagan deb o'ylaysizmi? Yangi kelinga kelganmiz gapdi. Endi ham charchabsiz-da. Endi soat 2 da kelganmiz-da. 2 da ketadi. 2 da ketadi. O'shanda yotganingizda ham buni. Soatimni oldi uxlatganda nima? Chunki ishchi-da, boshqa ishchi nima qiladi? Bor, mashina bozoriga chiqib, mashina sotib, yana qaytib kelganingizda. Shu bo'lgandan keyin shuni qiladi. Noqasdan noqotqon. Dehqon dehqonligini qiladi. Mashina sotadi, mashina sotib sanatga san'atkorlar. Bular barmoqi boqadi bularni. Sanamaydi. Qo'li boqadi. Shuni hisobiga bu ishi shu. Bular bosh chorib turib boradi, ketmon chop desa, men tushunmayman. Juda aylanib yurib, qayerga yurib, jarayonlar, qo'llaringiz qotib, foydasi bu bo'ladi. Lekin shu buni endi sizning tarafi sanagramma chalolmaysiz. Anagramma chalganda qo'llaringiz chut kul turadi. Bu bo'lmas. Bo'ylaymiz foydali. Kanishku. Qo'pronada chal bering. Mana shu odam bor. Xo'sh, safga turib, olgan shu odam. Mana shu odam hammasini hal qiladi. Mana yangi repertuar bo'lsa. Yangidan chiqara olmaydi-da. Yangidan chiqara olmaydi. Sanamaysan. Nasrasa beramiz. Apo'me, yangi narsani ko'rsatish uchun shuni oling, shuni oling deb shunilayapti. Sochimiz soqolimizga otishib ketib ishlayapti. Soqolingiz. Hozir o'tirsam ko'rasiz. Soqolni qayerdan olishgan? Ha. Hozir hamma kelgan odamga yangi narsani ko'rsatsak, xalqqa nima ko'rsatib beramiz? Ha, to'g'ri tushunasiz. Hozir mana atay o'g'ri kelsa, sizlarga ja boshdan olishamiz, bitta bir. Sizlar osh shashulasizlar. Qizg'aldim, hamma chop beramiz, hurmatingiz bor. Rahmat katta. Ha, ochaga mayrami.
Hala nazarlarını haklaşı yaptı. Sana mı? Bir gelen etti, ondan halama yaptı. Sana mı? Rodis. Hadi eşlik yaptı. Yarım bollar, ihtimal 9-10'dan keladi. Sababi 10'dan kelmasa ulik turas, ulgimaydi. Vaqt masalasi yetmaydi. Sutkani ko'paytiramiz, 25-26 soatga. Bu degani, xohlasa xohlamasa, biologik organizm bo'lgandan keyin charchaydi. Albatta. Quloq charchaydi, asab charchaydi. Shunga sekin 10'dan keyin charchashni boshlaganiga pastroq cholamiz. Yoqida sho'xlik qilib repertuardan tashqariga chiqib kelamiz. Miya sal bo'shashlik uchun. No, lekin bitta odam tashab, bitta odam ketib olishi yo'q. Kemaga tushganda joni bir deganda hammamiz qo'ldan kelsa bir-birimizga hech bo'lmasa ma'naviy habarakalar deb turamiz. Hech narsa qilib bermasak. Shuning uchun cho'zilib o'tira olamiz 12 yilgacha. Qo'shinlar biror marta shikoyat qilganmi? Qo'shinlar baraka topsin, shikoyat qilmaydi. Lekin ana shu shikoyat qilmaslik uchun sizga hurmatimni qilishingiz kerak. Qarshi chiqodan deganda. Baraka topsin, shu butun mahalla doim ola ko'ysida qo'llab quvvatlashadi. Xursand bo'lishadi ular. Birinchi biz eshitdik yangi narsa deb turishadi. Lekin shunday bo'lganda ham har ularga hurmatni joy qo'yish kerak. Sog' bo'linglar. Rahmat kattakon. Omad yor bo'lsin hammaga. Rahmat. Sog' bo'linglar. Omilar qizlari, omilar. Bo'ldi, bo'ldi, omilar. Chaqaloq. Ketdim joyda. Anaqa. Joydamlarga. Yediğim bozorlara gidiyorum. Şimdi 25 hektar cahaya gidiyorum.
Endi xudo xolasa shaharni ham qilaylik deyapmiz endi hozir. Tabiiyo-da. Shaharni endi hozir talab qilamiz. Hokimlardan ham, prezidentimizdan ham nima Toshkentga puchak chiqqan yo'q puliga. Anatta u so'ragan anatta vatan ko'ldami joyda ayirib turib qilsa boramiz. Qandoq zo'r. Ha, albatta. Men ham o'sha videoni ko'rdimda, keyin to'g'risi umrimda ko'rmagan Nosil bayram o'z Buxorodan bo'lsam ham. Keyin ko'rdimda men aytdim zo'r bo'pti haqiqatan. Buxoroda вообще bunaqa bayram bo'lmagan. Masshtabli bo'ldi. Juda keng bo'ldi. Men ko'rganim hamma rahbarlari chang. Endar xuddi chavandoz rahbarlari ham ayollari chang, xalqchilik bayram qilib. Mashinaqa bo'lsa, mashinaqa bo'lsa. Boshqa chiqano bo'ldi imkoniyat. Ya imkoniyat bo'lmas yaxshi. Endi bu yoq bo'lmadi sahna qotdi. Ha, endi konsert berayotgan joyimizda o'zida 70 mingta odam. Bu yerda 130 mingta odam. Saran, endi primerdan tashlay yuqori. Nafaqat Buxoro shahri, butun viloyatlar kelgan, butun chavandozlardan, qo'shnilardan nafaqatdan kelgan. Qo'shni viloyatlardan ham boradi, chavandoz shunaqa. Xorijdan Surxondaryoda, Qashqadaryoda bo'ladigan bo'lsa ko'p. Zo'r bo'lgan lekin, voy biz pahlavonlar. Nima Qozog'iston posolchosi 2 km qadamlar ko'rmayapti, juda pahlavonlar ko'rdi. Bitta qo'lida 80 kg ko'tarib, ana bilibdi, polvon. Polvonlar bo'lgan. Buni Toshkentda o'tkazish kerak. Endi o'zi ko'p qara manimcha azaldan ham bitta viloyat bo'lsa boshqa viloyatlardan ham keladi. Hozir bu yoqda ham. Mana, eng rivojlanish kerak bo'lgan sport. Qancha ko'p ot minsa shuncha yaxshi keladi. Beling ham butun bo'ladi. Kasal ham bo'lmaysan. Ot ko'zini qaynatdi bilan. Mana qilib manimcha beling odam o'q kuchdi. Aytdim, rosa zaryad bo'ldi. Oxirgacha o'tirdik ham. Oxirigacha o'tira olmadim. Mandagi gina tushdim o'zi. Prezident sovg'asi, prezident sovg'asi ham bo'ldi. Boshqalar, ha, boshqalar prezident sovg'asi bo'ldi. Undan keyin tuya undan ham qotdi ekan u. Tuya mashinadan ham aziz ekan. Ha, albatta. Tuya o'ynar ekan. Ek qo'y dedi. Endi zaryadda oldim. Oxirigacha o'tira olmadim. Bizdan keyin gina tushib o'ynashibdi. Mana uncha atib ketdi. Bunday atib ketib qo'ylardi, otlardi rasmida. Yutkanga berilyapti, orqasida pechat bor. Bor, traktorni oldiga bersa, rasmga qarab turib olinyapti. Ha, Mansur aka aytib berdilar, o'sha bir 5 milliondanmi, qanchadan deb ko'p pulim. Tikvordi. Yo'qmay qo'ydirdi. Yaxshi lekin. Yaxshi bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Hokim bosh edi. Bittasini yutib ketdi, palonchi yutdi, palonchi yutdi dedi, palonchi deb kimdir boshqani qo'liga berdi. Ko'rdi berganini. Biz ko'rdik berganini. Yutgan yigit keldi. O, pahlavon, o'sha qozim pahlavon bo'lsa kerak. Yutgan yigit keldi deb, men yutdim dedi. Spokoyno, bachir bujurga o'xshagan qizga boshlandi, men yutdim dedi. Men o'zim, bor allergiya qildim, men yutdim dedi. Halol qildi, halol qildi. Haqdan so'raydi. Halqam boshqa aytishni boshladi xotin. Berib turin, berib turin, halolini qildi. Bunaqa, nima deydi? Chegro odam bilan viloyat kinch otda ketish imkoni yo'q, olib yuraman. Bu xalqni masshtabida qarang, o'tgan yil borganimizda bo'lsa bir 5 ming odam bormidi yo'qmidi, misolda endi. Shu ming odam bor. Azlashyapsiz 70 ming odam, u uch ko'rmaydi, turbunda ko'rinmaydi. Orqasi. Ya o'zi videoda ko'rdik-ku, ancha katta. To'y musan, to'y bo'ldi endi. Yet chavandozlar ham lekin otini sotgan ham kelaverdi, chavandozlar ham otinganlar ko'rdingmi? Dinni keyin biz anaqaga borganimizdan keyin ko'p ko'pkarga borganimizdan keyin aytishdi. Ko'pkarga borganimizdan keyin. Odam ko'payib ketdi, yaxshi bo'ldi desin, anaqa. Degandim, yaxshi bo'ldi. Bu birinchi marta qilishgan ekan shaharcha kelib. Tuman, sovuq dedilar. De, ayollar ham haqqi ichida. Ayollar ham haqqi ichida, haqqi ichida. Ya, ular tomoshaga boradilar. O'ylab, yo'q, bayramni qanday Hava atılmışken. Akelinde korkutlar. Suudi yap çekiler. Hazır. Ne? Bu yaramaz kralına su çekiyor. Hoş değil mi? Çıkamam. Rasim geç. Şu an koy geldik. Burak etmiş. Instagram'a. Oy bu. Ya şu karamam mı? Nüşe. Gene ne madde vakti bu? Al çatı var mı? Nüşe. Kaç var mı? Nüşe. Hadi. Ha. Yürü.
Surpriz bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek, shunaqa gap bo'lmoqchi bo'ladi. Машинала бибиплар бизге ҳам юқсизлар унда қоласа. Кенгилга дедилар мақсад. Салом, фамилия қалайсиз? Мана, яқинлар яхшим чатсиз. Инсонларимиз ташриф буйишди. О. Мен алақ қизим дарос деб туради, а? Қай, Xudo xolasa intervyu TV kanalimizda Daryo.uz saytida e'lon qilamiz. Menimcha bir kutilmagan videolar ham bo'ladi xudo xolasa. Ham intervyu ham bo'lyapti, kutilmagan bu yerda jarayonlar ham ko'rdik. Sozandalari bilan ham bir jarayonlar qildik xudo xolasa. Barchasini intervyu TV kanalida kuzatishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyin yana bir gap, Otabekda intervyu qilganmiz, lekin negadir haligacha montajga nima qilmayapmiz. O'zlari ham hali rozi bo'lmayaptilar chiqarishga. O'sha Yulduz Usmonovani o'g'li uylandi degan bir videolar chiqib ketgandi. Shunga oydinlik kiritish uchun Otabekga intervyu qilganmiz. Inshaalloh yaqinda chiqadi, tez kunda chiqadi. Albatta, tez kunda chiqadi. Sog' bo'ling. Endi biz eslatib o'tamiz. Olmaganmi? Bitta o'yin deyaptilar. Maydonimizga yana birmi? Boshqa tarafdan to'rtdan qo'yib qo'yilarimiz. Endi olishdi. Taqvimni to halolla nima qilganimcha o'ynayveramiz. Demak, azizlarimiz, xo'p, zo'r Otabek gap yo'q. Hammani kayfiyati 102 darajada bu Yulduz FM radiosi sizlardan birgalikda. Hozir esa reklama bizda bosh homiy Sochidagi savdo bo'ldi. Bo'ldi. Nima qildik? Reklama qildik. Sochidan. Shu bilet ana hamma mani fikrimga quloq soling. Lekin juda ham zo'r tayyorlandik. Vaqtga tayyormisiz? Vaqtga tayyor. Qani? Qancha necha minutda? 2 daqiqa. 2 daqiqa? Bir daqiqa ham yetadi. 1 daqiqa. 1 daqiqa ham yetadi sizga. Demak, vaqtga qarang, iltimos. Vaqtga. Qadrli do'stlarimiz, kayfiyatlar, assalomu alaykum. Zo'r. Ketdi barchaga alo kayfiyat va Yulduz FM radiosida Firuzbek qayoq o'ylarda. Ketdi, omasiga yol bo'lsin. Boya hadivordingizmi, yo'li bordingizmi, aka? Bilmasam nima deganini o'zim bilmayapman. Ha, bilmayapsiz. Hayajondamisiz? Judayam. Judayam. Endi men chunki birinchi marta o'ynayapman. Ha, birinchi marta. Endi shunaqa boshlovchi bilan ham hayajonlanasiz, to'g'rimi? Kalla qilmasa ham kiradi lekin hayga. Bizga ko'radi ham ku chunki. Ha. Ya, bo'lmaydi, bo'lmaydi degan to'g'ri. Lekin takrinovon berdi. Mana shuncha ora qildinglar. Shu chiqasan aka, zamon davolari ortida. Rahmat katta. Barchaga rahmat. Takrinov uchun yana rahmat. Bo'lmadi. Ha, yo'q. Ularga mag'lub bo'ldim. Rahmat. Rahmat, sog'lik, salomat bo'ling. Azizlarimiz, mana bularmi? Intervyu va kanal intervyu TV kanal. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Do'stlaridan Hoji mana, Hoji birodarim. Bu akam bitta dona, boshqa yo'q. Mehrli, bundaqa insonlar bilan
yo'l yursang bilasan. Odam bilish uchun nima qilish kerak? Ikkita yo'li bor. Yo pul bilan yo safarga chiqish kerak. Mana shu ikkalasi ham bo'ldi bu odamda, lekin hech qachon yo'lda tashib ketmadi. Rahmat, sog' bo'ling. Akalar, tiganlar taqlab oladingiz? Taqlaying. Ha, bo'ldi. Atra bu to'g'ri bo'ldi. Ha? Hey. Yakka bitta. Mana Shuhrat aka. İkinci tabriklerden. Avaz. Avaz. Hani? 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 Rahmat. Sherzod Hakimovga mana Sherzod Hakimovga. Hamma samimiy tilida va 12:00 da birgalikda siz bilan qarshi olishmoqchi hamma. Azarimiz eng yaqin qaldagi yaqin insonlarimiz turishadi. Davay, Badrichi, anaqa. Hamma kun. Thank you.
kimsizlar, ekran boshidagilar ham, hammalaringiz xush kelibsizlar uyimizga, xonadonimizga. Uyimiz hamisha hammalaringizga ochiq. Marhamat, dasturxonga o'tinglar. Rahmat. Zakat, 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 z
Sog-salomat bo'lib. Sog-salomat. Tabiylar yo'q deyman, joyi Usmonov. Sekan sahifalar. Salut, hayatım. Salut. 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 Salut.
Thank you.
gapiring. Ilohim bizlarga ham nasib etsin. Usmonovani yana tabriklaymiz. Mangizoga uchun rahmat. Juda zo'rlagan bor. Ashadagi rahmat, rahmat. Rahmat kattakon. Sizlarga ham nasib qilsin aka. Rahmat. Ya zo'r ekan lekin. Nasib qilsin ilohim egalariga. Bizlarga ham nasib qilsin. Hammaga nasib qilsin. Zo'r juda yaxshi.